Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa Olam. Germaniyani Deutsche Welle agentligini RBK ga tayanib xabar berishicha, Rossiya mamlakatdagi yoqilg'i taqchilligini bartaraf etish uchun Hindistondan benzinni keng ko'lamda import qilishni rejalashtirmoqda. Deutsche Welle ma'lumotiga ko'ra, Hindiston Xitoy va Turkiya bilan bir qatorda Rossiya neftini eng yirik xaridorlaridan biri hisoblanadi. Ushbu uch mamlakat Rossiyani umumiy xom neft eksportini taxminan 98% ni xarid qiladi. Shu bilan birga, Ukrainadagi urush boshlanganidan keyin aynan Hindiston Rossiyani Urals rusumli neftini dengiz orqali yetkazib berish bo'yicha mutlaq yetakchiga aylandi. 2026-yil iyun oyida Hindiston kuniga 2,66 million barrelgacha Rossiya neftini sotib olgan. Hindiston Rossiya neftini bir qismini qayta ishlab, benzin va dizel kabi neft mahsulotlari ko'rinishida eksport qiladi. Energetika sohasida ma'lumotlar tahliliga ixtisoslashgan xalqaro tadqiqot va konsalting kompaniyasi Wood Mackenzie'ni baholashicha, 2025 yilda Hindistonni benzin eksporti rekord darajaga, kuniga 400 ming barrelga yetgan. Bu mahsulotni asosiy xaridorlari Osiyo mamlakatlari bo'lgan. Endi Rossiyadagi benzin taqchilligi va uni sabablari haqida qisqacha so'z yuritamiz. Deutsche Welle o'rganishlariga ko'ra, Rossiyani Ukrainaga qarshi keng ko'lamli urushi 5-yilga kirgan bir paytda Rossiya neftni qayta ishlash zavodlariga qaratilgan maqsadli hujumlar oqibatida mamlakatda neftni qayta ishlash hajmi so'nggi 20 yildagi eng past darajaga tushib ketgan. Benzin ishlab chiqarish esa 25% ga qisqargan. Reuters agentligini qayd etishicha, hozirda Rossiyada benzin tanqisligi ichki iste'molni taxminan 20 foiziga yetgan. Qator hududlar hokimiyatlari yoqilg'i sotuviga cheklovlar joriy etgan. Krimda esa 21 iyundan boshlab yoqilg'i quyish shoxobchalarida jismoniy va yuridik shaxslarga benzin sotish to'xtatilgan. Krim rahbari Sergey Aksyonov Max messenjeridagi sahifasida benzin va dizel yoqilg'isi faqat yarim orolni hayot faoliyati va xavfsizligini ta'minlovchi xizmatlar uchun ajratilayotganini ma'lum qilgan. Deutsche Welle'ga ko'ra, bu vaziyatdan Moskvani ayni paytda faqat va faqat Hindiston qutqara oladi. Endi Ukrainani Rossiyaga yangi hudud topshirish uchun boshlagan tayyorgarligi bilan bog'liq axborotga yuzlanamiz. E'tiborli bo'ling. Ukrainaning Hafta ko'zgusi agentligini xabar berishicha, Ukrainani Chernigov viloyatida 1-iyuldan boshlab chegara hududlarida joylashgan qishloqlar aholisini majburiy evakuatsiya qilish boshlanadi. Bu haqda mahalliy hokimiyat vakillari ma'lum qilgan. Viloyatni shimoliy qismi Rossiyani Bryansk viloyati va Belarusni Gomel viloyati bilan chegaradosh va Kiyev Hafta ko'zgusiga ko'ra, Chernigovda yangi front ochilishini va ushbu hududni frontga aylanishini bilib, oldindan viloyatni tozalab qo'yishga kirishdi. Hafta ko'zgusini urg'u berishicha, Chernigov frontga aylangandan keyin Ukraina Belarusga hujum boshlashni rejalashtirmoqda. Boisi, Rossiyani viloyatga dronlar va artilleriya orqali hujumi Belarus hududidan amalga oshirilishi kutilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Ukraina ilgari ishlamagan rejasini Chernigov orqali amalga oshirib, urushga bir vaqtni o'zida ham Belarus Respublikasini va ham NATOni jalb qilmoqchi. Eslatib o'tamiz, Kiyevdagi bosh shtab Rossiya qo'shinlari asta-sekin oldinga siljiyotgani va Kramatorskdagi obyektlarga dronlar orqali zarba berish hududini kengaytirib borayotganidan xavotir bildirmoqda. Strana agentligini qayd qilishiga ko'ra, shahar hududi bosqichma-bosqich front oldi hududiga aylanib bormoqda va agar qo'shimcha yordam yetib kelmasa, hudud so'zsiz Rossiya nazorati ostiga o'tishi aniq. Endi Britaniyani Rossiyaga qarshi tashlayotgan yangi qadamiga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. Telegraph agentligining axborotiga ko'ra, Britaniya hukumati iyun oyida qo'lga olingan va London Rossiyaga tegishli deya taxmin qilayotgan Smartest tankeridan olingan qariyb 100 tonna Rossiya neftini sotishni rejalashtirmoqda. Qiziq tomoni shundaki, Telegraph nashrini yozishicha, neft sotuvdan tushgan mablag' Ukrainaga yo'naltirilishi yoki ushbu pulga Ukraina qurolli kuchlari uchun o'q dorilar sotib olinishi rejalashtirilmoqda. Qisqa qilib aytganda, London Moskvaga tegishli neftni sotib, uni puliga Ukrainaga qurol yarog' sotib olib bermoqchi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa Olam bilan qoling. Siz. Kerakli ma'lumotlar hali oldinda.